biz faqat o'zimizni o'zimiz maqtansak agar, menimcha uncha noto'g'ri bo'ladi. Prezident Shavkat Mirziyoyev O'zbekistonda 3-chi renessansga poydevor qo'yilayotganini ma'lum qilishidan 4 oycha o'tib, poytaxt Toshkentda asosiy urg'u xuddi shu mavzuga qaratilgan haftalik start oldi. 15 dekabr kuni Toshkent shahrida O'zbekiston madaniy meros haftaligi ish boshladi. Haftalik orqali mamlakat o'zining tarixiy madaniy merosi jahon tamadduniga qanday hissa qo'shganini namoyon etishni maqsad qilgan. 18 dekabrga qadar davom etishi rejalashtirilgan haftalik O'zbekiston madaniy boyligi yangi renessans poydevori 4-chi xalqaro kongressining ochilish marosimi bilan boshlandi. Ma'lum qilinishicha, haftalik davomida 300 dan ziyod xorijlik olimlar O'zbekiston madaniy merosi qiymati to'g'risida ma'ruzalar o'qiydi. Tadbir O'zbekiston madaniy merosini o'rganish, saqlash va ommalashtirish bo'yicha butunjahon jamiyati tomonidan tashkil etilgan. Kongressning ochilish marosimida nutq so'zlagan jamiyat asoschisi va ilmiy rahbari Firdavs Abduxoliqov madaniy merosni o'rganish 11-12 va 15 asrda ikki renessansni boshdan kechirib, yangi uyg'onish davriga qadam qo'yayotgan O'zbekiston uchun muhim ekani borasida gapirdi. Ochilish marosimida so'zga chiqqan Senat raisining birinchi o'rinbosari Sodiq Safoyev esa o'ta qisqa vaqt ichida dunyo siyosiy xaritasida yangi O'zbekiston vujudga kelganini ma'lum qildi. Avval Sovet federatsiyasi tuzumining saqlanib qolgan oxirgi boruvchilaridan biri sifatida ta'riflangan insoniyat tarixi taraqqiyoti shoh ko'chalaridan chetda qolib, iloji boricha o'zgarishlar, chinakam islohotlardan voz kechib, rivojlanishning o'zining alohida modeli sifatida palliativ yarim choralar tanlagan davlat birdaniga dunyoda islohotlarning liderlaridan biriga aylandi. Ko'p yillar mobaynida mamlakat rivojiga xos bo'lgan dadilsizlik, sustkashlik, turg'unlik, kundalang turgan muammolarni yechish o'rniga ularni paysalga solish, ziddiyatlarni berkitish siyosatiga barham berildi. Hammamizning bedanimizga tegan bosqichma-bosqich, asta-sekin degan gaplar unutilib, bugun jadallik bilan chuqur islohotlar 16 dekabr haftalikning 2 kuni davomida aksaran onlayn tarzda qatnashgan qator taniqli xorijlik olimlar madaniy merosni saqlash va tiklash bo'yicha jahon tajribalari borasida ma'ruzalar qildilar. Mazkur haftalikning ahamiyati, uning O'zbekiston taraqqiyotiga qanday hissa qo'sha olishi borasida O'zbek kino milliy agentligi direktori, madaniy haftalikning asosiy tashkilotchilaridan biri Firdavs Abduxoliqov shunday deydi: madaniy merosini o'rganish, saqlash va ommalashtirish bo'yicha 4-chi kongressni mana shu o'tkazyapmiz va bugun mana to'g'risini aytish kerak, biz juda hayajonda edik. Undan oldin o'sha qanaqa o'tkazishimiz kerak, qo'limizdan kelar ekanmi, chunki mana pandemiya paytida qay darajada mana shu butun dunyodan endi bizda 300 ta olimlar birlashgan mana shu jamiyatga va o'sha olimlar qanday qarar ekan mana shu g'oyaga deb, lekin mana shu qaror qabul qildik va bugun mana ko'rib turibmiz, mana kecha ham hamma mana onlayn rejimida 200 tadan ziyod mana 40 ta davlatdan olimlar ishtirok qatnashdi. Bu bizlar uchun juda katta va yuqori ko'rsatkich deb bilamiz va bizni mana asosiy maqsadimiz bizni madaniy merosimizni nafaqat bugun misol uchun mana o'rganish, saqlash va ommalashtirish, qolaversa o'zimizni anglash, mana O'zbekiston xalqiga mana shu buyuk merosini bugun nafaqat bilasizmi, o'sha bizni olimlarimiz tilidan, qolaversa mana shu butun jahon olimlar tilidan, ulardan mana shuni aytib berish. Chunki biz faqat o'zimizni o'zimiz maqtansak agar, menimcha uncha noto'g'ri bo'ladi. Bugun buyuk meros haqida, O'zbekiston buyuk xalqim buyuk merosi haqida va umumjahon sivilizatsiyasi ular mana shu bizni ajdodlarimiz, buyuk ajdodlarimiz hissa qo'shgan hissalari haqida mana 300 ta butun 40 ta davlatdan olimlar gapiryapti. Biz 65 ta dokladni
oldik. Bu juda katta yuqori ko'rsatkich bizlar uchun, chunki bizga kutmagandi, o'ylagandagi bir 15 ta, 20 ta doklad keladi. Lekin 15 ta mana shunaqa doklad va har birtasida yangi tadqiqotlar, yangi kashfiyotlar bilasizmi, shunaqa zavq bilan gapirib o'tyapti. Shunaqa tadbirdagi asosiy urg'u yangi uyg'onish davriga qaratilgan. Nima deb o'ylaysiz? Madaniy merosni asrab avaylash, uni targ'ib qilish O'zbekistonda boshlanajak 3-chi renessans poydevor uchun qanday yordam, qanday hissa qo'shish mumkin? 3-chi renessans bu albatta juda katta va buyuk maqsad. Mana hurmatli prezidentimiz tomonidan mana orqaga surgan mana shu g'oya bu katta bizni xalqimizni mana shu maqsadi va bu maqsadga erishish uchun u nafaqat misol uchun davlat tomonidan butun jamiyat, butun xalq va nafaqat mana xalq qolaversa mana shu o'zbek xalqi mana chet elda ham misol uchun mana bizga mana shu yordam ko'magida mana olimlar, boshqa mana shu ekspertlar mana hozir o'z takliflarini bildiryapti va bu juda katta maqsadga erishish uchun albatta bilasizmi, xalq o'zini tarixini, o'zini madaniyatini anglab olish kerak.